Assalomu alaykum, подписчик lar. Ishlarimiz davom etib turibdi. Inshori hozirgi bu черновой varianti. Xudo xohlasa, shuni ishlari ishlab beramiz, do'stlar. Подмаяк suv. Отхоз larga baho berasizlar. Отхоз lar gipsokardon emas, ine suv olgan, ine o'sha tip без уголок chiqarib beramiz, xudo xohlasa. Ajoyib etib. Shuni подключать ishlab beramiz, ine, do'stlar. Yine do'stlar. Bu yerda эконом variant bo'lgan. Qaranglar, rot betonini somon sog'dan ishlaganmiz. Shuni эконом variantlarini ham ishlab beraveramiz. Dim zo'r bo'lsin desak, dim zo'r, эконом bo'lsa, эконом ishlab beraveramiz. Потолок lar ham ishlayveramiz, do'stlar. Yine do'stlar, yilma suvoqlar ham ishlab beribmiz. O'zingiz ko'rib baho beraverasizlar. Bu yilma suvoqdan tashqari кафель tartish kerakmi, fasad шпаклёвка tartish kerakmi, travertinmi, гибкий камень mi, ular ham ishlab beraveramiz. Bu yoqda yana брат lar отопление o'tirib beribdilar, do'stlar. O'zimiz bilan komplektimiz bizadan, masalan, aytadigan bo'lsangizlar, под ключ ishlab ketamiz hamma ishini. Отопления si bo'ladimi, обои bo'ladimi, yana boshqa narsasi bo'ladimi, hammasini xudo xohlasa ishlab beramiz. Bu yoqda yana потолок larimiz ham doim bo'lib turibdi. Bu yerlar ham o'rtasi натяжной потолок bo'ladi. Bu yoqlari tuziladi o'zi, обои bo'lsa обои, шпаклёвка lar tortib, hammasini ishlab beramiz, do'stlar. Shunday ishi ishlatjak bo'lsangizlar, uylaringizga ishlatajak bo'lsangizlar, har yerdan har xil usta chaqirib o'tirmaysizlar. O'zimizda bor, o'zimizda xabarlashasizlar, o'zimiz xudo xohlasa ustalarning ajoyiblaridan topib beramiz. Bizlar bilan aloqa chiqish uchun nerda nomerlarimiz turadi kanalda. Shu nomerlar bilan aloqaga chiqaverasizlar.